Joriy yilning 6-10 sentyabr kunlari Marg'ilon shahrida Atlas bayrami 2-chi festivali o'tkazilishi rejalashtirilgan. Mazkur tadbir oldidan poytaxtimizda matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz tanishtiradi. Milliy matolarimiz atlas va adrasdan tikilgan liboslar namoyishi, hunarmandlarning ijodiy ishlari hamda rassomchilik namunalaridan iborat ko'rgazmalar va albatta o'zbekona raqslar. Matbuot anjumanida bu yilgi atlas bayrami doirasida ham xuddi shu kabi tadbirlar o'tkazilishi to'g'risida aytib o'tildi. Birinchi navbatda shuni aytish kerakki, bu yil biz bilan hamkorlik qilayotgan tashkilotlarning soni ko'p. Bu esa Atlas bayramining nufuzi yildan yilga ortayotganligidan dalolat beradi. O'ylaymanki, mazkur tadbir ishtirokchilari nafaqat maroqli xordiq chiqarishadi, balki o'zbek milliy an'analari haqida yanada ko'proq ma'lumotlarga ham ega bo'lishadi. Demak, chinakam Sharqona festivalini guvohi bo'lishni istasangiz, 6-sentyabrdan boshlab 4 kun davomida Marg'ilon shahrida bo'lib o'tadigan Atlas bayramida ishtirok etishingiz mumkin. Nilufar Farhodova, Akim Abduqodirov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.